COVID-19. Dunyoda bu diagnoz qayd etilmagan yoki xavf tug'dirmagan birorta mamlakat qolmadi. Global pandemiyaning oldini olish bo'yicha har bir davlat o'z imkoniyati va tajribasiga tayanmoqda. Ayni vaziyatda xalqaro hamkorlik yanada dolzarb ahamiyatga ega. Toshkent vrachlar malakasini oshirish institutida bo'lib o'tgan onlayn konferensiyada koreyalik mutaxassislar bilan tajriba almashildi. Pandemiya jahonning eng kuchli sog'liqni saqlash tizimlari insonlar hayoti uchun kurashmoqda va bugun orttirilgan tajriba almashinuvi, keyingi vaziyatni ko'ra bilish va zarur bosqichlarni shakllantirish uchun kuchlarni birlashtirish har qachongidan ham muhimroq. Koreya Respublikasining yetakchi mutaxassislari hamda mamlakatimizning barcha hududlaridan sog'liqni saqlash sohasi vakillari onlayn qatnashgan uchrashuvda pandemiyani yengishda hamkorlikdagi sa'y-harakatlar yuzasidan o'zaro fikr almashinuvi bo'lib o'tdi. Yengil chekayotgan va simptomsiz alomatlarsiz o'tayotgan kasalliklarni uyda davolash masalalarini, statsionardagi davolayotgan kasallarni davolash protokollari bo'yicha gaplashdik va kerakli xulosalarni o'zimizga ham chiqarib oldik. Bemorda agar to'liq simptomatika bo'lsa, pnevmoniya bo'ladigan bo'lsa, uni analizi bormi, yo'qmi, o'sha COVID deb davolash kerakligi to'g'risida fikr bildirdilar. Men o'ylaymanki, bu juda to'g'ri fikr. Biz ham o'zimizda shuni qo'llashimiz kerak. Agar bemorda o'sha pnevmoniyani barcha alomatlari bo'ladigan bo'lsa, uni analizni olib, uning natijasini kutmasdan, uni aynan shu COVID pnevmoniyasi deb davolash muhimligi to'g'risidagi xulosaga kelindi. Mutaxassislar ushbu muloqotlar maydonchasida pandemiyaga tegishli shifokorlar uchun ham bemorlar uchun ham foydali bo'lgan dolzarb va xolis ma'lumotlarni berish uchun birinchi bor yig'ilishmayapti. Shuningdek, ekspertlar koronavirus infeksiyasi diagnostikasi va uni davolash yo'llari, tibbiyot xodimlari himoyasi, ishlarni tashkil qilish va bemorlarning ruhiy holatini qo'llab-quvvatlash, sog'lom odamga virusni yuqtirmaslikning samarali usullarini muhokama qilishdi. Koreyalik mutaxassislarning shu oyning oxirida mamlakatimizga tashrifi xususida kelishib olindi.